kaçak sal? Hesapta kaçak? Ben uğurlu kısam köprak. Ben halal mı? Gelin mi? Uğurlu gen kuturası. Ama ne? Kızlar dünyanın uğurluyum ben. Kışlar tınçlık sakın hesaplarınız demolar. Men öz fikrimni aytadigan bo'lsam, men olamdagi 8-inchi mo'jizamanda, to'g'risini aytsam. Sizmi? Xuddi shunday. 8-inchi mo'jizasiz? 7-inchi mo'jizani ko'ryapsizmi? Men aytdim, ketiy dedim boya, boya aytdim, ketiy ishlar dedim. Buni isbotlashim, yo xudo xolasa, inshaalloh 57 yil vaqt qoldi. 57 yil? 57 yil. 57 yilda siz xudo xolasa 101 yoshda bo'lasiz. Boshqa planetaga tiriklikni yerishadigan olib ketadigan odamman. Siz? Ha, 100 yoshda 25 yilga qaytaman. Ha. Masalan biz 12 ta galaktikaning ichida bitta yer sharimiz turganmiz. 12 ta galaktikadan chiqib ketganimizdan keyin biz eng yaqin sayyora, masalan, aniqlanyapti 5 barobar katta yer sharimizdan yashil planeta. Kechqurun edi. Mashina view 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 dedi. Mashinamiz viewladi dedi. Bir marta view view dedi, to'xtadi. Ikkinchi marta view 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 dedi da, paq dedi da, var atib svetini yoqmasdan mashina manaqa qarab turardi, manaqa qarab turgan, mashaq qarab ketardi. Dedim bu mashina nima qildi? Bolalarim erta keldi, u bola 8 da kelgan edi. Ana o'g'limni mashinasi maytdi edi. Nimaga mashina? Salom, gurpaligida. Biz begimni pastga urib charmanda qilayotgan ayrim bir qo'shirnoq ichidagi insonlarga murojaat qilmoqchiman. Bas qillaring. Yeta. Faqat O'zbekistondami kamchiliklar? O'zbegim uchun jonim fido. Xalqim uchun jonim fido. O'zbegim yuragida, o'zbegim ko'nglida joy ola olmaysan senlar. Senlarga aslo bizni ko'nglimizda joy yo'q. Meni qalbimda joy yo'q senlarga. O'zbekni yerga urishlikni biz qillaring. Senlarga o'xshab jurnalist emasman. Oddiy o'zbek o'g'loni o'z fikrimni bildiryapman. Har bir o'zbek o'g'loni, har bir o'zbek farzandi fikr bildirishga haqlimi? Haqli. Senlar o'zingni fikringni bildiryapsan-ku. Nodon, aqlsiz. Meni miyamga, meni qalbimga g'arrazli qo'pol qilib aytganda xitrlik yo'llari bilan qalbimga kira olmaysan. Qalbimda aslo joy yo'q. O'zbegim uchun, o'zbek millatim uchun jonimni chiqishga tayyorman. Tez kunlarda ko'rishguncha. Xayr ajon, yaxshi qolinglar, yaxshi o'tiringlar. Xavotir olmanglar, men yaxshiman. Tuzuvman, yuribsizlarmi? Xayr. Bay bay. Jannatim onam ketdilar, qaynonajonim. Mehribon qaynonam bor, mehribon erim bor, mehribon qaynotalam. Hammasi zo'r. Zo'r. Ha, Lalito. Dushman bu kuyibul. Xayr, dushman. Mana, ovsinim chiqyapti. Kel. Narasini tushib o'qitaram. Mazzami sizlarga, mazzami? Oy voy voy, mazzami. Ey to'xta seni. Bu kishi to'rt kishi bilan yurgan. O'z aytishgan. Bu hammasini bilaman. Aytaveringa. Marhamat. Bekinos degan bacha, Baqay tog'asi o'zining. Ki Yusuf degan bacha, to'rtalasi. Sizning taxminingiz bo'yicha chaqaloqning otasi kim? Mincha Baqay tog'asi bo'lishi kerak.